Doim bir xil krem bilan medoviy torti joniylarga teggan, to'g'rimi? Bu safar boshqachasini tayyorlaymiz. Qozonchaga asal va margarinni solib, margarinni eritib olamiz va ustiga chayni soda solib, ko'pirtirib, rangi kirguncha yaxshilab aralashtirib turamiz. Doimiy aralashtirishimiz shart. Bo'lmasam juda ham qizarib ketadi. Rangini ko'rvorsizlar tegidan, shunaqa rang bo'lganda gazni o'chiramiz, sovitishga qo'yamiz. Mikser idishiga tuxum shakari solib, yaxshilab ko'pirtirib olamiz va ikkita massani bir-biriga qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Unni elakdan o'tkazib, sekin-sekin solib, orada razrixlitalni ham solib, elakdan o'tkazib, xamir qorib olamiz. Xamirimiz shunaqa qattiqlikda bo'ladi, lekin juda ham qattiq emas bu. Yumshoqqina xamir bo'ldi. Buni bo'laklarga, 10 ta bo'lakga bo'lib olamiz. Kim qanaqa xohishiga qarab, xohlasanglar 6 ta bo'lakga bo'lib pishiringlar. Men yuqa xamir qilishni xohladim va qolipda o'lchab, ozgina is tushirib, vilka sanchib chiqamiz va pishirib olamiz. Bu yoqda qaymog'imizga saxarning pudra solib aralashtirib olamiz. Отдельный idishda tvorожный sirni qoshiq yordamida yumshatib qo'yamiz va qaymog'iga vanilin qo'shib, ozgina is tushguncha ko'pirtiramiz va tvorожный sirni ham qo'shib, yaxshilab ko'pirtiramiz. Mazasi juda ham zo'r, qattiqqina krem bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Va ko'rlarimizga birin-ketinlikda krem surib, ustiga ham surib, yonidan chiqqanlarini maydalab, sitadan o'tkazib sepsanglar, shunaqa mayingina bo'ladi. Tayyor bo'lgandan so'ng bir kun xolodilnikda ushlab, keyin kessanglar bo'ladi. Rahmat hammanglarga.